Rossiyada ishlayotgan musofirlar diqqatiga. Agarda siz registratsiya, INNS, trudovoy договор, уведомление, sertifikat va barcha hujjatlarni qilib beradigan inson qidiryapsizmi? Unda ekraningizda turgan 7 kodi bilan 921-673-2222 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Rossiyaning qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar barcha hujjatlaringizni to'g'irlab beradi. Qo'ng'iroq qiling hamda foydalaning. Iron va Rossiya temir yo'llarini bog'lamoqchi. Iron temir yo'llari boshqarmasi direktori Jabbolali Zakariy rossiyalik hamkasbi Oleg Belazarov bilan uchrashib, hamkorlikni rivojlantirish va Shimol-Janub yo'lagini mustahkamlash masalalarini muhokama qildi. Uchrashuv Toshkentda MDH davlatlari temir yo'llari bo'yicha kengash yig'ilishi doirasida bo'lib o'tdi. Zakariy Iron va Rossiya o'rtasidagi siyosiy aloqalar eng yuqori cho'qqida ekanini, bundan boshqa sohalardagi aloqalarni rivojlantirish uchun foydalanish maqsadga muvofiqligini ta'kidladi. Uning aytishicha Shimol-Janub koridori ikki davlat manfaatlariga mos keladi. Belazarov uning fikriga qo'shildi va Rossiya Rasht-Astara temir yo'li qurilishini yakunlash bo'yicha aniq qadamlarni muhokama qilishga tayyorligini bildirdi. Hamas Qatardan Turkiyaga ko'chib o'tadi. Falastinning Hamas tashkiloti rahbariyati Qatardan Turkiyaga ko'chib o'tishni boshladi deya xabar beradi Isroil ommaviy axborot vositalari. Bunga Amerikaning Isroil va Hamas o'rtasidagi muzokaralarda vositachi rolni o'ynashdan bosh tortgani sabab bo'lgan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Hamas 2023 yil 7-oktyabrda tashkilot tomonidan garovga olinganlarni ozod qilish shartlarini yumshatishdan bosh tortmoqda. Guruh boshqa narsalar qatori urushni to'xtatish va Isroil qo'shinlarini G'azo sektoridan olib chiqib ketishni talab qilishda davom etmoqda. Iron ommaviy axborot vositalari va xususan IRNA axborot agentligi 17 noyabr kuni Islom inqilobi oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayi pager portlashi natijasida jarohat olgan Ironning Bayrutdagi elchisi Mojtaba Abani bilan uchrashganini ma'lum qildi. Chap ko'zi jarohatlangan diplomat davlat rahbariga sog'lig'i haqida so'zlab bergan. Ma'lum qilinishicha u tez orada Livanga qaytib o'z vazifasini davom ettiradi. Avvalroq ko'plab ommaviy axborot vositalari Iron yetakchisining komada ekani, ahvoli og'irligini ma'lum qilgandi. Ushbu xabarlar fonida uning ehtimoliy vorisi masalasi ham muhokama qilinayotgani aytilgandi. Jumladan, Iron International telekanali Ironning amaldagi rahbari Ali Xomanayning o'g'li Mojtaba Xomanayi maxfiy ravishda uning o'rniga o'rinbosar etib saylanganini bildirdi. Yerdan daryosining g'arbiy sohili hamda butun yaqin sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Al-Qassam brigadalari Burich lagerida 2 Merkava tanki va 3 D9 buldozerini portlatib yubordi. Baydahiyadagi turar joy binosida ishxochilar yo'q qilindi. Yedios. Kfir brigadasi G'azo shimolidagi Baydahiya shahrida bir haftadan kamroq vaqt ichida 7 askarni yo'qotdi. Jabariyada esa Latar bo'linmasining 5 askari qarshilik harakati pistirmasiga tushib qoldi. Hammasi o'lgan. Husiylar Isroilning Yafey va Askalon shaharlaridagi bir qator harbiy obyektlarga uchuvchisiz samolyotlar yordamida hujum uyushtirdi. Hizbulloh Mari Golani kazarmasiga zarba berdi. Chegarada Merkava tankini ekipaji bilan yo'q qildi va Xiyem shahridagi bosqinchilar guruhiga 6 marta zarba berdi. Iroq qarshilik kuchlari bosib olingan Ar-Rashrash portiga hujum qildi. Bosqinchilar Livanga katta hujumlar uyushtirdi. Bayrutdagi binoning portlashi natijasida Hizbulloh matbuot xizmati rahbari Muhammad Afif halok bo'ldi. Isroilning Livandagi tajovuzi boshlanganidan beri 3481 kishi halok bo'ldi. Eron Rossiyaga qurol yetkazib bergani uchun yana zarbaga uchradi. Yevropa Ittifoqi Rossiya Yaqin Sharq va Qizil dengiz mintaqasidagi guruhlarga harbiy ta'minot yetkazib bergani uchun Eronga qarshi sanksiyalarni kengaytirdi. Bu haqda Yevropa Ittifoqi kengashi ma'lum qildi. Ushbu qo'shimcha chora Eronning uchuvchisiz uchish apparatlari, raketalari va ular bilan bog'liq texnologiyalar va komponentlarni uzatish uchun kemalar va portlardan foydalanishga qarshi qaratilgan deyiladi xabarda. Hujjatda ta'kidlanishicha, bugungi qaror raketa va uchuvchisiz uchuvchi samolyotlarni yaratish va ishlab chiqarishda foydalanadigan komponentlarni Yevropa ittifoqidan Eronga eksport qilish, uzatish, yetkazib berish yoki sotishni taqiqlaydi. Eronning eng yirik kemachilik kompaniyasi The Islamic Republic of Iran Shipping Line Group va uning direktorlari ham qora ro'yxatga kiritildi.